Hurmatli dostlar, hozir sizlarga yumshoq to'qimalarning jarohati bo'lgan vaqtda qilinadigan tadbirni aytib o'tamiz. Ibn Sino hazratlari tib qonunlarining 4-chi kitobida inson qachonki biror bir yerida jarohat olsa, mushaklar bo'ladimi, paylar bo'ladimi, suyaklar bo'ladimi, o'sha yerdan darhol qon chiqarib yuborsin deganlar. Qon chiqarishning demak usuli uchtaligini Boston tabib o'zlarining Qonuni Bosti asari 2-chi kitobida aytadilar. Birinchi usul tilib turib qon olish, ya'ni hijoma. Ikkinchi usul tomirni tilib turib qon olish, ya'ni nishtar bilan qon olish. Hozirgi kunda ninani sanchib turib, shpritz yordamida qon olib tashlashga to'g'ri keladi. Uchinchisi ta'liq, ya'ni zuluq qo'yib qon olish. Endi inson jarohat oldi, misol uchun yiqildi, turtilib ketdi, biror bir narsadan zarba oldi. Albatta, shifokorga murojaat qiladi, travmatolog, ortoped uni ko'radi, rentgen qiladi, suyaklari joyida bo'lsa, ma'lum bir davolarni yozib beradi. Lekin o'sha ko'karishni ketkazish choralaridan bittasi tezkor. Agar tomirlar yaqin bo'lsa, o'sha tomirdan qon olish kerak bo'ladi. Yoki hech bo'lmasa tilib turib qon olib tashlash kerak bo'ladi. Nimaga? Mushaklar o'sha yerda mushaklar eziladi, u yerda qon dimlanadi va o'sha yerda distrofik o'zgarishlar ketadi. Agar u narsa jiddiylashib ketsa, to'qimani o'lishiga ham olib kelishi mumkin. Unda qon olib tashlangandan so'ng ustiga yupqa qilib uzum sirkasi surtib qo'yiladi. Dokani yupqa qilib bog'lanadi. Agar uzum sirkasi topilmasa, tuxumni sarig'i surtiladi. Va kamroq harakat qilinadi. Unga demak muz qo'yish mumkin. Guruhda yozgan Jamshid akaning onalaridagi oyog'idagi ko'karish shu sababli bo'lgan bo'lishi mumkin.